Aka ukalar, bu ikkita ko'zi ko'r bo'lib yutganda, родной ballar, aka ukalar. Buni ham Xorazm Murodjonga berdik. Mana haqiqiy 100 talik qonlar. Otasini pari bilan bir xil. Ey, jonim sog'ligiga. Bitta pastga qo'yib yuboringchi, jonivorni. Buni hech qanotchalarni to'g'irlab ber. Qanotlari endi chiqyapti. Bir qo'lingizga ushlaganingizda bir rahmatini aytib qo'ysangiz bo'ldi bu jo'jalarni. Bunaqalari yo'q. Mana haqiqiy xo'rozni o'g'il bolasi, jonim sog'ligiga. Любой davrada voyasiga yetganda любой so'mmadan o'ynasangiz kelib beradi tarafga. 5 kilo 500 bo'ladi, xudo xohlasa, bu jo'jalar. Voy, joning sog'ligiga. Ikkitasini Qozog'istonga, bittasini Farg'onaga, bittasi Xorazmga chiqib ketyapti, aka ukalar. Ular ham hammasi zo'r bo'lib yursin. От души berdim.